Meniyam orzu havaslarim bor. Shuning uchun qudajonlar Shohrux bilan Samira Endi siz deb chimildiqqa boshim kirishadi. toshga urib yormayman, sindirsa ham doshimni to'yingizga Shunaqa bo'lsa ham. bormayman. Kulbamdaman Nega ko'zlarim, bo'lmasa ekan? bayt bitaman Menimcha g'ij g'ij ham, tongda o'lib qolsam ham Aytyapman-ku. to'yingizga O'g'limiz yo'q. bormayman. Buni nima Alamdaman, yomon joyi bor? ahvol tang, yurak urmoqda Shohrux arang, endi. chiroqlari Bizni o'g'limiz. rang barang, Shu to'yingizga urf-odatlarimizni bormayman. Hijron Hijron jabri Yo'q. jonimda, ishq yig'laydi Buni umuman yonimda, iloji yo'q. yaxshimda yomonimda Bunaqa bo'lmaydi. to'yingizga bormayman. Qanday qilib bu gapni gapiryapsiz? Aldamchim ayyorimsiz, Kech qo'l zamonda yetmas kelin kuyov sayyorimsiz, qizni uyiga aldamchim chimildiqqa kiradimi? ayyorimsiz, Siz bizni qo'l yetmas haqorat qilish uchun sayyorimsiz, chaqirdingizmi? zarga ko'ngil Qanday qilib siz sotgan qayningiz bilan chimildiqqa kirasiz? to'yingizga bormayman. Dahshat! Zarga Nima ko'ngil bo'lyapti o'zi? sotgan qiz to'yingizga kulyapsizlarmi? bormayman. Oyijon, siz xavotir olmang. Biza Shohrux aka bilan chimildiqqa kirmaymiz. Shohrux degan ismni qaytarmang. Og'zingizga olmang boshqa. O'zini yig'ishtirmasin. Ukasini xotini bilan tomosha ko'rsatib yurgani yetadi. Bu uyda bo'layotgan hamma voqealar mani yuragimni ezvordi, dadasi. Oyi, dada, iltimos, bunaqa qilmang. Men roziman. Ular kirishsin. Onasi o'lib qolmasin. Men roziman. Akbar, man kirmayman, kirolmayman. Ukam mani tushungan. Bunga g'ururim yo'l qo'ymaydi. Shuncha yolg'on yetar. Akbarjon, bolam, o'ylab gapiryapsanmi? Bu axir noto'g'ri-ku. Shohrux sani xotiningga nomahram. Men bunga qarshiman, o'g'lim. Onang to'g'ri aytyapti. Bu, bilmadim, qanchalik urf odat bo'lsa ham, asli noto'g'ri. Bo'ldi. Shu yerni o'zida hammasiga nuqta qo'yamiz. Endi Samirani onasi hamma narsani bilish kerak. Yo'q, unday qilmang. Onasi chidolmaydi. O'lib qoladi. Akbar, Ki men desangiz kirasiz. Oyi, dada, men uchun.